Ассаламу алейкум. Эфирда Тошкент 24 информацион дастуры. Дастлаб хабарлар хақыда қысқача. Маркази сайлау комиссиясының навбаттаги йығылышы болып өтті. Узбекистанда яны 738 нафар кишида коронавирус анықланды. 32-нче язгы олимпия ойынлары расман старт алды. Тошкент вилоят судлары томонидан брифинг ташкил этилди. Энди шу ва бошқа хабарлар ва тафсил тафсилоти билан танишинг. Бүгін Өзбекистан Республикасы президенті сайлов кампаниясыға старт берілді. Шу мұнасабат білен Маркези сайлов комиссиясы матбуат маркезінің рәсми очылыш марасымы болып өтті. Сиоси партиялар рахбарлары, фқаролик джамияты институтлары ва оммави ақбарат воситалары вакиллары іштірок еткен тадбірді Маркези сайлов комиссиясы томонидан 2021 йыл 24 октябр Өзбекистан Республикасы президенті сайлов күні деп белгіленді. Тафсилотлар мұхбырымыз Музаффар Исомиддинов лавхасыда. 2021 yilgi prezident saylovi ilk bor O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksi asosida o'tadi. Unda konstitutsiyaviy qoidalar va xalqaro saylov standartlariga binoan O'zbekiston Respublikasi prezidenti davriylik prinsipi asosida saylanishi ta'minlanadi. Yig'ilishda bu yilgi prezident saylovi yangilangan milliy saylov qonunchiligi, umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlarga mos demokratik tamoyillar asosida ochiq va oshkora o'tkazilishi alohida qayd etildi. Markaziy saylov komissiyasi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda deyarli 21 million kishi yagona elektron saylovchilar ro'yxatiga kiritilgan. Qolaversa, mamlakatimizda siyosiy partiyalar soni yana bittaga ko'payib, partiyalar aro raqobat sezilarli darajada kuchaygan. Tadbirda saylov kampaniyasi davrida barcha siyosiy partiyalar va ular ko'rsatgan nomzodlar uchun sog'lom raqobat muhiti va teng sharoitlar yaratilishi ta'kidlandi. Prezident sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq ishlarni siyosiy partiyalar, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlat vakillari, jurnalistlar, xususan xorijiy jurnalistlar kuzatib borishi mumkin. Mamlakatimizda joriy yilda tashkil etiladigan saylovlarning ochiq, oshkora, erkin va adolatli o'tishida saylov qonunchiligining demokratik talablarga, xalqaro saylov standartlariga, talablarga javob berishi muhim ahamiyatga ega. 2019 yil parlament saylovlaridan keyin xalqaro o'sha kuzatuvchilarimizning yoki milliy ekspertlarimizning saylov sohasidagi tashkilotchilarning taklif va fikrlarini inobatga olgan holda eng asosiysi bizning fuqarolarimiz saylovchilarimizning xohish irodalarini inobatga olgan holda saylov qonunchiligi takomillashtirildi. Birgina misol sifatida aytishimiz mumkin, Markaziy saylov komissiyasi tomonidan mana shu saylov kodeksidagi normalarni hayotga tatbiq etish uchun 14 dan ortiq qarorlar qabul qilindi. Ushbu qarorlar asosida xorijiy davlatlarda istiqomat qilayotgan fuqarolarimizning saylovlarini ta'minlash borasida ham asosiy yo'nalishlar belgilandi. Jumladan bizning fuqarolarimiz xorijiy davlatlarda qaysi hududda yashashdan qat'iy nazar, mamlakatimizning xorijiy davlatlardagi diplomatik vakolatxonalarda tashkil etiladigan saylov uchastkalarining o'zidagina emas, ular gavjum bo'lib yashaydigan, ishlaydigan, o'qiydigan joylarida ham ko'chma saylov qutilari orqali ularning ovoz berish huquqlarini ta'minlash masalalari qonuniy jihatdan yechimini topdi. Yoki bo'lmasa, saylovchilarning yagona elektron ro'yxati shakllantirish takomillashtirildi. Saylovchilarning yagona elektron ro'yxatida bitta saylovchi bitta ovoz berish prinsipini amaliyotda ta'minlash uchun bitta saylovchi faqat saylovchilarning bitta yagona ro'yxatiga kiritilishi mumkinligi ham belgilab o'tildi. Markaziy saylov komissiyasi hamda barcha darajadagi saylov komissiyalari prezident sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida o'z ishini qonuniylik, mustaqillik, xolislik hamda shaffoflik tamoyillariga to'la amal qilgan holda tashkil etadi. Majlisda shu maqsadda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi matbuot markazi va uning hududiy bo'linmalarini tashkil etish to'g'risida qaror qabul qilindi hamda mazkur markaz nizomi tasdiqlandi. Unga ko'ra matbuot markazida tajribali jurnalistlar, huquqshunoslar, tarjimonlar, ekspertlar va boshqa mutaxassislardan iborat ixtisoslashtirilgan 7-ta guruh faoliyat olib boradi. Shuningdek, Markaziy saylov komissiyasining saylov 2021 veb-portali va boshqa axborot resurslari yuritilishi ta'minlanadi. Bu yerda Markaziy saylov komissiyasi rais tomonidan Markaziy saylov komissiyasining 2021 yil 14 aprelda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha asosiy tadbirlar dasturini ijrosi bo'yicha qilingan ishlar, bunda ayniqsa saylov qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirishlar, saylov komissiyalari a'zoligiga nomzodlarni tayyorlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar, saylovchilar ro'yxatini tashkil qilish bilan bog'liq, saylov qonunchiligini aholi o'rtasida keng targ'ib qilish bilan bog'liq bo'lgan barcha ma'lumotlar yetkazildi deb o'ylayman. Men bugungi ana shu fursatdan foydalanib, mana shu bo'lajak saylovda barcha saylov komissiyalarini tashkilotchilariga, saylov komissiyalari a'zolari, barcha saylovchilarimizni daxldorlik hissi bilan
faollik bilan ushbu jarayonlarda ishtirok etadi deb ishonch bildiraman. Yig'ilish so'ngida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun majlisda ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan matbuot anjumani va taqdimotlar o'tkazildi. Mamlakatimiz fuqarolari orasida kecha yana 738 nafar kishida koronavirus aniqlangan. 462 nafar kishida esa pnevmoniya tasdiqlandi. Kasallanganlarning 89 nafari Toshkent viloyati, 118 nafari Toshkent shahriga to'g'ri keladi. 5 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 819 nafarga yetdi. 22 iyul holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 122786 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 117303 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi esa 95% ni ko'rsatmoqda. Toshkent viloyatida 69 nafar va Toshkent shahrida 139 nafar bemor tuzalgan. Bugun Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tgan brifingda O'zbekistonda COVID-19 ga qarshi kurash doirasida qilinayotgan ishlar, emlash jarayonidagi muhim vazifalar xususida koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Botir Qurbonov ma'lumot berdi. Respublikamizga koronavirus infeksiyasini chet davlatlardan kirishini oldini olish bo'yicha kuchaytirish to'g'risida ham alohida topshiriq berib o'tildi. Ushbu topshiriqda joriy yilning 20-iyulidan O'zbekiston Respublikasiga avtoyo'l chegara o'tkazish punktlari orqali kirib kelayotgan shaxslarni o'z mablag'lari hisobidan chegara o'tkazish punktlarida ekspress antigen ekspress test usulida tahlil topshirishlari va manfiy natija qayd etilgan holdagina respublikamiz hududiga kiritilishi ko'rsatib berildi. Bunda albatta havo yo'llari va temir yo'l qatnovlari Respublika maxsus komissiyasining 2021 yil 13-martdagi 65 sonli bayoni asosida davom ettiriladi. Shu bilan bir qatorda ushbu avtoyo'l chegaralarida ekspress antigen test usulida analiz yoki tahlil topshirilganda agar musbat natija qayd etiladigan bo'lsa, chet el fuqarolari yoki bo'lmasa O'zbekiston Respublikasida doimiy yashash fuqarolik bo'lmagan shaxslar respublikamiz hududiga kiritilmaydi. Respublika maxsus komissiyasining aholini koronavirusga qarshi emlash jarayonlarini sur'atini oshirish ishlarini rag'batlantirish hamda qo'shimcha imtiyozlar berish to'g'risida ham takliflar kiritilishi ko'rsatib o'tildi. Unga ko'ra karantin choralarini o'z jamoasida to'laqonli ta'minlagan, o'z xodimlariga emlashlarni samarali tashkil etgan tashkilotlar ijobiy tajribasi ommalashtirish belgilab berildi. Shu bilan bir qatorda karantin choralarini, shu jumladan o'z xodimlarini emlanishni yetarlicha ta'minlagan, ya'ni o'zining jamoasida jamoaviy immunitetni shakllanishiga erishgan oshxona, restoran, kafe, tungi klub va boshqa bir qator aholiga xizmat ko'rsatish obyektlarini cheklangan muddatdan tashqari vaqtlarda ishlashga ruxsat berish amaliyotini joriy qilish. Bu degani soat faqatgina 20:00 ga emas, qo'shimcha ravishda agarda to'liq jamoasi emlangan bo'lsa, 8dan keyin ham biroz muddatga uzaytirish mumkinligi to'g'risida ko'rsatma berildi. Shu bilan bir qatorda o'z vaqtida ixtiyoriy ravishda emlangan xodimlarni ish beruvchi tomonidan rag'batlantirish, emlanishni asossiz ravishda rad etgan xodimlarga nisbatan esa mehnat qonunchiligida ko'rsatilgan tartibda choralarni, ya'ni ishdan vaqtincha chetlab turish, shu kabi choralarni qo'llash amaliyotini joriy qilish bo'yicha ham tavsiyalar berib o'tildi. COVID-19 ning tarqalish zanjirini uzishning samarali yo'li emlanish va karantin qoidalariga jiddiy rioya qilishdir. Yurtimizda koronavirusga qarshi 5,900,000 doza vaksina qo'llanildi. Kecha 22 iyul kuni mamlakatimiz hududlari bo'ylab aholi 77,120 doza COVID-19 ga qarshi vaksina olgan. COVID-19 ga qarshi vaksina olish va karantin qoidalariga rioya qilish ayni vaqtda mavjud bo'lgan yagona profilaktik chora hamda pandemiyani nazorat ostiga olishga yordam beradigan muhim vositadir. Toshkent shahar Yashnobod tumanidagi 28 sonli oilaviy poliklinikada ham koronavirusga qarshi emlash jarayonlari olib borilmoqda. Biz aholini qiziqtirayotgan savollar bilan bosh shifokorga yuzlandik. Hozir poliklinikada 3ta emlash brigadalari tashkil etilgan. Bitta brigada poliklinikada o'tirsa, 2ta brigada hozir bittasi korxona muassasalarga chiqadi. Bitta brigada Dilbo mahallasida 3ta emlash punktlari tashkil etilgan. Endi kundagi axborot bo'yicha, demak, har bitta emlash punktlariga kamida 25ta, 30tagacha fuqarolar murojaat qilyapti. Endi shu kungacha, masalan, bizada Xitoy vaksinasini aholi o'rtasida hozir olib boryapmiz. Vaksina yetarli, hech qanaqa muammo yo'q.
Faqat bizadan bitta vazifa aholini tezroq jalb qilishimiz hamda bu vaziyatdan tezroq chiqib ketishimiz kerak. Navbatdagi manzilimiz Mirzo Ulug'bek tumanidagi 7-sonli oilaviy poliklinika bo'ldi. Emlash jarayonlari uchun yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirar ekanmiz, vaksinaning birinchi bosqichini qabul qilgan fuqarolarni suhbatga tortdik. Men Rossiya Federatsiyasida o'qiyman, talabaman. Sputnik 5 vaksinasini qabul qildim. Ahvolim yaxshi. Salbiy ta'sirlarni sezganim yo'q. O'zimni yaxshi his qilyapman. Barcha insonlarga vaksina qabul qilishni maslahat beraman. Bu siz va oila a'zolaringiz salomatligi uchun eng samarali yo'l. Чтобы не было тяжело. Kuniga 100dan ortiq aholini koronavirusga qarshi emlash bilan emlash o'tkazilyapti. Bundan tashqari, poliklinikadan tashqari bo'lgan holda Eko bozorda va mahallalarda mobil brigadalar tashkil etilib, mahallalarda reja asosida aholini o'sha xohishini bildirganlarni chaqirib turib, mahallalarda ham mobil brigadamiz chiqib, aholiga qulaylik yaratish, yaqinlik yaratish uchun shu mahalla idoralarida qilinyapti. Yotoq kasalligi yurolmaydiganlarga mobil brigadamiz o'sha sovuqlik zanjirini saqlagan holda vaksinani olib borib, uyda emlashlar o'tkazilyapti. Qabul qilingan vaksina tanada kasallikka qarshi immunitetni ishlab chiqishga ko'mak beruvchi xavfsiz va samarali vositadir. Kasallik paydo bo'lganidan keyin uni davolashdan ko'ra, emlash orqali kasallikning oldini olish va yengil kechishini ta'minlash maqsadga muvofiq. Eslatib o'tamiz, emlash tadbirlari yurtimizning barcha hududlarida davom etmoqda. Fuqarolar orasida koronavirusga chalinayotganlar soni kundan kun ortib bormoqda. Inson o'zida charchoq, holsizlik, issiqlikni oshishi, nafas olishning qiyinlashishi va boshqa COVID-19 ning alomatlarini seza boshlaganda tibbiyot xodimlariga murojaat qilishga chog'lanadi. Muxbirimiz aynan tuni kun xizmatda bo'lgan, ayniqsa shu kunlarda tinim bilmay ishlayotgan tez tibbiy yordam xizmati faoliyati haqida lavha tayyorladi. Yurtimizda davom etayotgan COVID-19 pandemiyasi sabab ayni kunlarda poytaxtimizdagi 103 tez yordam xizmatiga bo'lgan talab ancha ortib bormoqda. Xususan Yashnobod tumanidagi 3-chi tez tibbiy yordam bo'limiga kelib tushayotgan chaqiruvlar soni o'tgan oylarga qaraganda 2 baravarga ko'paygan. Chaqiruvlarning soni 2-3 oy oldin 300 ta atrofida bo'lgan bo'lsa, hozir bu qariyb 2-3 baravarga oshdi. Yashnobod misolida bir kunda 500-600 taga yaqin chaqiruvlarni qabul qilib, manzillarga imkoni boricha vaqtida yetib borib, sifatli yordam ko'rsatib, koronavirus belgilari mavjud bemorlarni kasallik darajasiga og'irligiga qarab shifoxonaga yotqizish masalalarini ko'rishadi. Joyiga borib o'rganilganda kasallik alomatlari agar tibbiy xodim tomonidan diagnostika qilish biroz qiyinchilik tug'diradigan bo'lsa, albatta bu ekspress testlardan foydalanamiz. Hozirgi paytda tez tibbiy yordam brigadalari bu testlar bilan ta'minlangan. Aholini orasida o'sha epidemiologiya holat yoki bemorlarni o'sha sanitariya holatlarga e'tibor bermayotgani, karantin qoidalariga to'liq amal qilinmayotganligi bilan bog'liq vaziyat hisobiga, demak, kasallikni uchrash holatlari ko'payib bormoqda. Hozirda ushbu bo'limda 27 nafar shifokor hamda o'rta tibbiyot xodimlari faoliyat yuritmoqda. Shu kunlarda tez tibbiy yordam xizmatining chaqiruv joyiga vaqtida yetib kelmayotgani sabab aholi tomonidan turli shikoyatlar bildirilmoqda. Soha xodimlari bu vaziyatga shunday izoh berishdi. Bizda hozirgi paytda 19 ta avtomashina tunu kun xizmat olib borardi. Kasallik bilan bog'liq vaziyat jiddiylashganligi sababli qo'shimcha yordamchi mashinalar ham jalb qilingan. 27 nafar, demak, brigada hozirgi paytda tunu kun xizmat olib boryapti. Bu brigadalarga o'ziga yarasha, demak, mas'uliyat, undan tashqari chaqiruvlarning soni ko'pligi, demak, voqea joyiga yetib borish, chaqiruv joylariga yetib borishda ozgina, demak, kechikishlarga sabab bo'lishi mumkin. Undan tashqari tunu kun tinmasdan chaqiruvlarga borish, bu ham o'ziga yarasha jismoniy, demak, kuch talab qiladi. Hozirgi paytda biroz kechikishlar bilan bo'lsa ham, demak, ulgurilyapti, hamma chaqiruvlarga yetib borilyapti. Bu yerda fuqarolarga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish uchun belgilangan oddiy brigadalar 65 turdagi, maxsus brigadalar esa 72 turdagi dori vositalari va anjomlar bilan ta'minlangan. E'tiborlisi, tez yordam xizmati bo'limi tumandagi oilaviy poliklinikalar bilan integratsiyalashgan yagona tizim orqali ish yuritmoqda. Bu esa bemorga o'z vaqtida zarur tibbiy yordam ko'rsatish imkonini beradi. Respublika maxsus komissiyasi qaroriga binoan joriy yil 20-iyuldan boshlab yurtimizdagi umumiy ovqatlanish obyektlari restoran, kafe, oshxona va choyxonalarni soat 8:00 dan 20:00 gacha faqatgina ochiq havoda ishlashiga ruxsat berilgan edi. Xo'sh, ovqatlanish obyektlarida karantin qoidalariga qay darajada rioya qilinyapti? Muxbirimizning navbatdagi lavhasi ana shu haqda.
Poytaxtimizda faoliyat olib borayotgan ovqatlanish obyektlari karantin qoidalariga qay darajada amal qilayotgani, mijozlarning salomatligini ta'minlash borasida qilinayotgan ishlarni o'rganish maqsadida sayyor kameralarimiz obyektini shu yerga qaratdik. Dastlabki manzilga kirib borganimizda mijozlarga yaratilgan sharoitlar, xodimlarning gigiyenaga rioya qilishi yuqori darajada yo'lga qo'yilganiga guvoh bo'ldik. Hozirgi kunda karantin vaqtida oshxonamizda 20-chi chislodan ichki xonalarda o'tirish mumkin emas. Faqat hammasini biz hozirgi kunda tashqarida hamma sharoitlar bo'lgani uchun fuqarolarga ertalabki 8 dan kechqurungi 20:00 gacha, ya'ni shu kech vaqt 8 gacha ishlab kelmoqda bizga. Bizlarda yana yetkazib berish xizmatlari tayyor, har doim telefonlarimiz yoqib olib borishadi. 20-iyundan pandemiya kuchaytirilgan sababli Xudo xolisa bizani ichkaridagi joylarimizni yopib, tashqariga joylar qo'yib bizga mijozlarni kutib olishga, uyligiga ham olib borib berishga hamma sharoitni yaratamiz. Xodimlarning hammasi odamlarga xizmat ko'rsatayotgan paytida qo'lida perchatkasi bilan, maskalar bilan xizmat ko'rsatamiz. Keyingi manzilimiz poytaxtimizning markaziy ko'chalaridan birida joylashgan Milliy taomlar oshxonasi bo'ldi. Kirish eshiklari oldidagi xodimdan boshlab oshpazgacha barcha karantin va gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilishmoqda. Mijozlar uchun ochiq maydonda soyabonli o'rindiqlar o'rnatilgan, stollar orasida esa yetarli darajada masofa shakllantirilgan. Eslatib o'tamiz, umumiy ovqatlanish obyektlari faqat ochiq maydonlarda karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda kechki soat 20:00 ga qadar ishlashiga ruxsat berilmoqda. Yurtdoshlarimizdan esa imkon qadar ovqatlanish obyektlariga bormasdan yo'lga qo'yilgan yetkazib berish xizmatidan foydalanishni tavsiya qilamiz. Bu cheklovlar siz va oila a'zolaringiz salomatligi yo'lida qilinayotganini unutmang. Toshkent viloyat sudining majlislar zalida viloyat sudlari va viloyat ma'muriy sudi tomonidan ommaviy axborot vositalari va keng jamoatchilik vakillari uchun navbatdagi brifing tashkil etildi. Unda muxbirimiz ham ishtirok etdi. Mamlakatimiz sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning negizida inson huquq va erkinliklarini, qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilish, qonun ustuvorligi, fuqarolarning qonun oldida tengligi, gumanizm, adolat va aybsizlik kabi konstitutsiyaviy tamoyillar mujassamlashgan. Shuning uchun ham bu sohadagi islohotlarning samarali ijrosini ta'minlash mamlakatimizda izchil amalga oshirilayotgan demokratik yangiliklarga bevosita ta'sir etadi va fuqarolarning davlat va islohotlarga bo'lgan ishonchini oshiradi. Shuning uchun ham bu sohadagi islohotlarning samarali ijrosini ta'minlash mamlakatimizda izchil amalga oshirilayotgan demokratik yangilanishlarga bevosita ta'sir etadi va fuqarolarning davlatga va islohotlarga bo'lgan ishonchini oshiradi. O'tkazilgan navbatdagi brifingda Toshkent viloyat sudlarining jinoyat, fuqarolik, iqtisodiy ishlar bo'yicha sudlov hay'ati raislari, shuningdek viloyat ma'muriy sud raisi tomonidan joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida adil sudlovni amalga oshirish, fuqarolar huquq va erkinliklarini ta'minlash borasidagi amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumotlar berildi. Hozirgi kunda viloyat sudimizda demak 4 nafar sudya faoliyat yuritib kelmoqda. Undan tashqari Nurafshon tumanlararo ma'muriy sudda ham demak sud raisi hamda 5 nafar sudya bilan demak faoliyat yuritib kelmoqda. Toshkent viloyat hamda Nurafshon tumanlararo ma'muriy sudlar tomonidan 2021 yilning 6 oyi davomida ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan jami 845 ta ma'muriy ish ko'rib tamomlangan. Shundan 471 tasi qanoatlantirilgan. 239 tasi rad qilingan hamda 67 tasi ish yuritishdan tugatilgan. 59 tasi ko'rmasdan qoldirilgan. Materiallarda jami 2070 ta ma'muriy ish ko'rib tamomlangan. Shundan 1905 tasi qanoatlantirilgan, 165 tasi rad qilingan. Ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan ishlarni 479 tasi yoki 56.6% hokim qarorlarini haqiqmas deb topish va hokimiyat vakillik ya'ni mansabdor shaxslarning harakatsizligining qonunga xilof deb topish bilan bog'liq ishlarni tashkil qiladi. Brifing yakunida ommaviy axborot vositalari xodimlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar berildi. Bugun Yaponiyaning Tokio shahrida 32-chi yozgi Olimpiya o'yinlarining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Koronavirus pandemiyasi sabab 1 yilga kechiktirilgan musobaqaning ochilish marosimida ham xavfsizlikni ta'minlash maqsadida qatnashchilarning soniga cheklovlar qo'yildi. Tokio shahrida start olayotgan 32-chi yozgi Olimpiya o'yinlaridan avval Xalqaro Olimpiya qo'mitasining 138-chi sessiyasi o'z ishini olib bormoqda. Unda 2032 yilgi 35-chi yozgi Olimpiya o'yinlarining mezbon shahri ma'lum qilindi. Delegatlarning ko'p sonli ovozi bilan Avstraliyaning Brisbane shahri 2032 yil bo'lib o'tadigan 35-chi yozgi Olimpiya va Paralimpiya o'yinlarini qabul qiladigan bo'ldi.
Mezbonlikni qo'lga kiritish uchun Indoneziya, Hindiston va Qatar kabi davlatlarning shaharlari ham raqobat olib borishdi. Eslatib o'tamiz, Avstraliya o'z tarixida bungacha 2 bor Olimpiya o'yinlarini qabul qilgan. Tokio va Brisbane shaharlari orasidagi Olimpiya o'yinlari 2024-yil Parij va 2028-yil Los-Anjelesda bo'lib o'tadi. Шокулярда дунёнинг қатор давлатларда бўлгани каби мамлакатимизда ҳам ҳаво ҳарорати 40 градусдан юқори бўлмоқда. Кузатилаётган бундай жазира кунларида биринчи навбатда бошни қуёш нуридан асраш лозим. Чунки бош миядан катта артерия, вена қон томирлари ўтган бўлиб, куннинг иссиқ вақтида бош келан юрганда бош қизиб, бутун танада иссиқ қон айланиб, инсонларни офтоб уришига олиб келиши мумкин. Бунинг оқибатида тана ҳароратини кўтарилиши, терининг қизариши, холдан тойиш, нафас олиш ва пульс тезлашиши, юракни тез уриши, бош оғриши, бош айланиши, хушдан кетиш ҳолатлари кузатилиши мумкин. Буни олдини олиш мақсадида иложи борича куннинг биринчи ярмида бош кийим кийган ҳолда сайр қилиш, кунлик овқатланиш рациони эса енгил ҳазм бўладиган таомлар ҳамда мева ва сабзавотлардан иборат бўлиши, кўпроқ суюқлик истеъмол қилиш лозим. Қаҳва, ширин газланган суввларни истеъмол қилмаслик мақсадга мувофиқ. Шуningdek, ҳавони яхши ўтказиб, қуёш нурини қайтарадиган, кенг тикилган ва танага ёпишиб турмайдиган кийимларни кийиш тавсия этилади. Навбатда ҳаво маълумотлари сизлар билан эса мен хайлашаман. Бизни шуningdek ижтимоий тармоқлардаги саҳифаларимиз орқали ҳам кузатиб бориш имкониятига эгасиз. Шуningdek, дастурларимиз Ўзбекистон миллий телерадио компаниясининг OTT платформасида ҳам кузатиб боринг. Яна кўришгунча.